3 sotix beryapti, amalda 3.38. 38 sotix oldi zaxvat beryapti-da, rovno 3 sotix bo'lyapti. 29900 dan qo'yib yuboramiz. Bo'ldi. Bularni ham bitta ko'raylik. Hop, fasadlarni hozir tushuntirib beramiz. 29900 dollarga o'zlariga 30 mingga o'tgan, ular 29900 bo'lishi berib yuboramiz deyapti. Mana shu yerimizda sotuvga qo'yildi. Zo'r tarafi mahalla ko'chalari, mana ko'rishingiz mumkin, tupik, keng. Oldi fasad kengligi, mana bu yoqda ham chizmasidan berib ketgan. O'sha burchakdan mana shugacha rovna 14 metr chiqyapti. O'ng taraf, mana shu o'ng taraf uzunligi 24 metr chiqyapti. Chap tarafi 26.15 chiqyapti. Orqasi ham 14 metr chiqyapti. Bu yoq taraf sal qiyali ketgan. Ekranga chizmalarni qo'yib ketamiz. O'shanda sotiga 10 mingga ozgina yetar yetmas bo'lyapti. Lokatsiyasi ham shahardan uzoq emas. Keles mana ikkinchi ko'prikdan kiriladi. G'iyos Umarov mahallasi deyiladi. Tupik mahalla, turishi 3 sotix. Qiziqqanlarga pastda nomer qoldiramiz. Lokatsiya Telegram kanalida bo'ladi.